Assalomu alaykum. Avvalgi darsimizda mana tugmamizga matnni shrift tilini o'zgartirganmiz, effekt berganmiz. Undan keyin tugmamizga animatsiya ham berib qo'yganmiz. Oldingi darsimizda shu ishni qildik. Endi bugungi darsimizda bu yasagan tugmamizni bundan ham bir chiroyliroq, ajoyibroq ko'rinishga keltirishimiz mumkin. Bugungi darsimizda asosiy o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz CS8 Cascade Style Sheet deyiladi. Kengaytmas Cascading Style Sheet. Shu Cascading Style Sheetlarni o'zimizni dasturimizga tatbiq qilishni o'rganamiz. Cascading style sheetlarda odatda web programmalar ko'proq ishlatishadi. CSS kengaytmali fayl bo'ladi. Shu CSS kengaytmali fayldan o'zini web programmalar o'zlarini kontrollari, masalan, labeli bo'ladimi, buttoni bo'ladimi, boshqa narsasi bo'ladimi, shu narsalarda teksti bo'ladimi, stillarini, matnlarini, stillarini ham shu CSS dan yuklab olishadi. Xuddi shunga o'xshagan CSS fayllarni JavaFX'da ham tatbiq etish mumkin. Ishlatish mumkin. Buning uchun fayl degan menyuga kirib, avvalambor CSS yasab olishdan boshlaylik. Fayl menyuga kirib turib, New fayl'ni tanlaymiz. Yoki bo'lmasa, uskunalar panelidan buni tanlab qo'ysak ham bo'lar ekan mana. Tanlagan vaqtimizda kategoriyalar bor, kategoriyalardan biz hozirni tanlaymiz. Keyin bitta cascading style sheet degani bor. Tikda mana fayl tiplarida shuni tanlab next bosamiz. Keyin men control stili deb yozdim. Button control stilini chunki shuni ichiga yozmoqchiman. Finishni bosaman. Matnimiz qancha oz-oz bo'lsa bizga shunchalik ko'p tushunarliroq bo'ladi. Endi bekka yozaman. Nuqta. Button deyman. Undan keyin figurali qovushni ochib, enterni bosib qo'yaman. Bu degani button tipli narsalar uchun men CSS yozyapman degani. Endi chekka yozaman. Chiziqcha fx text fill. Undan keyin bekka reshotkani yozaman. C sharpdagi reshotka. Color chooser chiqyapti. Matnda rangi qanaqa bo'lishini shunga ko'rsatishim kerak. Matnda rangi 6 xonali belgidan iborat bo'ladi. 16 lik sanoq sistemasidagi 6 xonali raqam. Avvalgi 2 xonasi red uchun biz berilgan qiymat chetidagi, undan keyingi 2 xonasi green uchun, ya'ni yashil uchun, undan keyingi 2 xonasi ko'k uchun. Qizilni, yashilni ko'kda aralashtirib bizga rang yasab beradi. Biz aytaylik, endi hozir chetda redga 0 beramiz. Avval 2 xonasi red edi. Undan keyin greenga ham 0 beramiz, chunki biz ko'k qilmoqchimizdi. Endi bluega ko'kka FF beramiz. Bu degani umuman qizil aralashtirmadik, yashil aralashtirmadik, faqat ko'kni to'ldirib qo'ydik. Ko'kni ko'k berib oldik. Endi hozir matnimiz rangi ko'k bo'lishi kerak. Endi shu yerda FX background color degani ham bor mana. Orqa fon rangi qanaqa bo'lsin? Ko'kni orqaga berdik. Ko'kni berib bo'lganimizdan keyin endi hozir nima qilaylik? Qizil bersakmi? Qizil beramiz. Buning uchun avvalgisini FF, undan keyingisini 00, undan keyingisini 00 deb qo'yamiz. Bundan keyin orqa fonda radiusini ham berishim mumkin orqa fond. FX background radius degani bor. 50 gradusda. Endi fx padding degani bor, atroflarini shakana qilibdi. 5 vektor. CSS'ni yozib, saqlab ham bo'ldik, Ctrl S'ni bosib, yasashga yasab oldik, endi qanaqa qilib buni tatbiq etsak bo'ladi? fx dasturimizga, JavaFX dasturimizga deb o'ylayotgan bo'lishlar mumkin. Buni yo'li juda ham oson, mana epizodda mana yasaganmiz. 37-chi qatorimizda turibdi. Yasagan epizodimizga epizod get style sheets degan metodni boshladi. Add deb turib, mana bu faylimiz qaytadan kelayotgan bo'lsa, shuni ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Buning uchun mana JavaFX controller degan paketim bor ekan. Undan keyin mana fayl. Bu faylning nomini olish uchun bittani bosaman, shuga bor, chunki bitta harfda adashsam, keyinchalik o'zim qiynalaman, topmasdan. Shuning uchun F2ni bosib Ctrl C'ni bosib, undan keyin CSS qilishni o'rganib qo'yaman. Yozib qo'yib, endi mana kod ishga tushaman.
düğmenin rengi kızıl oldu orka fondaki. Ondan keyin düğmenin matanın rengi kök oldu. Olası hemen bu renglerden özgürtir koyuşumuz mümkün. Aytaylik ki rengi boşqa versek EFEE 18 versek hem bulur. 16'lik sanat sistemasidagi 6 xonali raqamlar bu. Endi boshqatdan ko'rishga tushirsam, matn rangi bilan tugmani, matn orqasidagi fonining rangi boshqacha bo'lib chiqishi kerak. Bizning tugma. CSS faylimizga e'tibor bersak, mana nuqta button deb yozilgan. Bu shu ma'noni anglatadiki, button kontrollerga mana shu narsani bergan. Ya'ni bizning epizodimiz ichida epizodimiz ildizni olyapti. İldiz layout degan bu stack pane degan. O'zimizni layoutimizga joylashtirgan har qanaqangi buttonlarga har biriga mana shu CSS da tatbiq tashaydi bu. Lekin ba'zida birinchi buttonimiz bilan, birinchi tugmamiz bilan, ikkinchi tugmamiz stili boshqa-boshqa bo'lishini o'zimiz ixtiyor qilib qolishimiz ham mumkin. Doim ham hamma tugmalar bir xil bo'lishi kerak emas u. Bitta tugma boshqacha stilda, ikkinchi tugma boshqacha stilda ham bo'lishi mumkin. Buning uchun qanday qilamiz? Qator o'chirib tashlayman. Tugmani yasagan paytimda shu setStyle degan metodini argumentiga stilni qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yishim kerak. fx base misol uchun shakkalini ko'rsatib qo'ysam, endi bir C24 degan rangni ko'rsatsam masalan. Endi kodni boshqa yerga ishga tushirib ko'rsak, tugmani foni men bergan rangda ko'rinadi. Mana stilda ishlatmadimda. Mana stilda ishlatdim faqat. Boshqa turli o'zining stilda o'zi menga shunaqangi stil berar ekan. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'linglar.